Ассалому алейкум, амансыздарбы, туугандар. Бүгүн число 17 январь 2025 жыл. Бүгүнкү жума күнүңүздөр баарыңыздарга маарек болсун, достор. Бүгүн ноокаттагы, буюрса, ушу тоок базарга келип калдык. Достор, бирден лайкты басыңыздар, комментарийге жакшы ой пикир калтырып, досторум менен бөлүшүп, тооктун бааларын буюрса чогуу билебиз. Арзанбы, кымбатпы, комментарийге жазыңыздар. Тоок базардын өтө сооданын кызыган жерлери. Элдер бир аз азайгансып калыптыр, уже саат 12 болоюн деп калды. Тооктор кандай болуп калды экен? Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Канчадан экен? 1000ден деп атабыз, ака. Корозбу, жалаң? Хороздар. 1000 сомдон, а? Соодаңызды берсин. Япондор канчадан экен, япондор? Канчадан? Япондор 3 2000. 3 2000. Туган деп калабы? А. Ары шекил я. Мен билмейм ага. Yo'llar qanchadan ekan? Qo'y kimdan ekan? Qanchadan? 1,5 1,5 ming. Мына өзүбү? Katta qo'yaman. Булчу? 1000 сом? Булчу? Да, 1000 сом, а? Машалла. А бул жакта дагы бар экен, а? О. Kanal Мостову деген. Мостову деген. Канчадан экен булар? Булар 250ден кам бар. Тууа экен, тубай экен булар. Булар баарында 300 келет. Булчу корозчу? Короз канча экен? 1000 сом. Соодаңызды берсин, а? Онан жалдырат бербей койдум, мына чибирди өзүм. Ажыратпайын. Аз кайсыны канчага багыттасыздар? Мына сапкай. Канча кылдыңыз? 1,5 миң. Мына үчөөнү 1,5. Үчөөнү, а? Эки чибир. Оо. Каршы. 1,5 миң мына үчөөнү. 1,5 миң бербей атат. Сизге жетет ушу. Мана чачыңы күндө тарап туруш керек болуп калат. Онадан алып. Сонун кандайсыз? Жакшыбы? Сиздикиби? Так, жактыбы? Жерси беле булар, а? Канчадан экен? Макилер 1,5 миңден, короз 2000 сом. Короз 2000, макситектер 1,5 миңден. Тууабы азыр? Так, мастектер 1,5 миңден экен, короз 2000ден дейт. Соодаңызды берсин, ака. Ассаламу алейкум. Кимден экен короздор? Кайсынысы? Мынау. Мына менден. Канча бул? 1,5. 1,5 миң. Буларчы, ака? 1000ден булар. Тууа мастектер? Жазда. Жазда. Азыр пенсияда. Алды. Соодаңыздарды берсин. Bitta shu. Ha, o'sha bitta enasi. Burada kimdan ekan? Kasal. Ularga nima kasal emas. Qanchadan ekan aka? 2,5 mingdan beraman. 2,5 mingdan. Mana 2,5 mingdan beraman deydi. 2 xo'roz. 3 xo'roz 1 massa ekan. Toza narsa. Qancha ekan aka? 10 chiqavi. 5,5 deysiz-ku? Yaxshi, o. Semiz ekan, eski ekan. Bularchi aka? Bularchi? 3 mingdan deydi. Mana shuni 5,5 ming deydi, cho'ng ekan. Ikkilar sotib buni toza. Qancha ekan aka? Kiloda 2 kilo ketadi. Cho'jadan 1,5 kilo ketadi. Cho'ng cho'ja bo'lsa 2 kilo ketadi. Etti ko'rana yaxshi. Tarozi farq ko'raylik, qancha kilo ekan? Ko'raylik. Ha, tarozi bormi? Tortingchi bir. Qana? 9,5 kilo. 9 kilo 600, 9 kilo 600. 10 kilo chiqmay ekan. Non tortingchi, shunday o'rla. 10 kilogram ekan. Mana shu toshni 10 kilogram. Ha, 10 dedingiz bila? 10 ekan. Tafsilotlar, 10. 10 kilogram. Assalomu alaykum. Sizdan ekan aka? Qanchadan ekan? Ova. 3700 dan. 3700 dan deydi. Ha? 3 qatortasiz. Ova. Tartmanlar. Qaysilari? Uyda ham bor. Men? Uyda ham bor xo'roz. Ola turganlar bo'lsa aytib qo'y. Nomeringizni aytib qo'ying unda. Qaysinisi sizniki? Nalokovi? Uyda cho'ngroqlar bor. Ha, uyda cho'nglar bormi? Qayerda? Bir qo'lda. Nomerni aytib qo'ying unda. 0708 0708 qatorga aytib. 03 04 08. Do'stlar, mana o'shuga chalsangizlar bo'ladi agar. Mana o'shadan daha cho'ngroq induklar bor ekan, xo'rozlari. Kimga qiziq bo'lsa chalib turasangizlar bo'ladi. Adres 40 qo'lda deydi. Bo'ldi aka. Mostovo degan. Mostovo degan. Mana shunday bo'ldi do'stlar, like bosinglar, doim bir joy like bosib qo'yingizlar. Ozgina o'rdaklarning bolalarini bilaylikchi. O'rdak kimdan ekan? Qanchadan ekan aka puli? 1000 so'mdan xo'rozlar. 1000 so'mdan xo'rozlar, ha? Soda bo'ldi, qancha bo'ldi aka? Xo'rozni ikkita xo'rozni so'radi aka. 1,5 ming. 1,5 ming, ha? Bo'ldi aka. Sodangizni bersin aka. Bir yarim ming? Xo'roz bor ekan manda. Ikkov bor. Ha. 1,5 ming deydi. Bir xo'roz bor deydi, o'shaga barter deydi. Barter deydi. Канча экен ака булар? Сизденби? Канчадан экен? 500 экен. 550? 500 кам бар экен. Көбү 500 кам бар дейт. Канча экен ака? Olib kelyapti sovg'alarni. 1000 so'm qilsam bermayapsiz akam. O aka bersa. Канча экен 1000 сом? Nima bor yo'q. Noni bor. Төртөө бар экен, а? Мосту деген. Ооба. Соодаңыздарды берсин. Канча экен буну? Пулу? 1,5 миң. 1,5 миң. Канча берди соода? Сурайлык. Сурайлыкпы? Бул канча экен короз? Короз 5 миң. Канча? 5 миң. Соода болуп канча берди базар? 3. 3 миң бердиби? Миң бериптир. Короз канча экен ака? Короз 3 кем бар. 3 миң кем бар, а? Канча берди базар? 1,5 миң берди, а? Бунун жашы канча? Жөжө. Жөжө экен, а? Соодаңыз берсин ака. Kimden ekan? Qo'l ko'taruvdan qo'l. Qo'l ko'taruvchi. Sizlardanmi ekan? Qanchadan ekan? Ha. Alo. Sizdanmi? Alo. O o'ziniki ular? Qanchadan dedi buni? Pulni qanchadan dedi? 100 qildingmi? Достор, мына ушинтип видеобузду биз жыйынтыктайбыз. Лайктан басып коюңуздар. Дагы буюрса биз кийинки базарлар тартып турабыз. Баарыңыздар сак саламатта калыңыздар.